Çotamay. Kadirli dostlar, yenge cinsiler gelen, yenge masla. Narxlar arzon. Brendi bir narsa, brendlarni ko'rsatdik qana. Collins. Rezinka. Bu sizni ko'rsatamiz hozir. Bomba narsalar, bomba. Rezinka hammasi. Livon tanlab olsam bo'ladi. Kalistvasi ograniченный. Kamroq kalistvasi. Uspetkaga olib boradi. Metro Semyonskiy adres. Chotki narsalar. Mana. Firmin yamas. Firminli, da. Adres metro Semyonskiy, kelasizlar, ko'rasizlar. Tak, bu yerda yaxshiroq narsalar bo'lmaydi, boshqacha kel ko'rsin. Hamoyimi yoz keldi, undan qish keldi o'xshaydi, yigitlar, mana bunday narsalar emas bo'lar mana. Moshni. Ichi mix, mix deyman, o'zi tayin jun deyman ya. Mana. Mana. Bomba narsa. Narxlar magazinda 6000, 7000 rubldan turadi. 1000 so'mdan beramiz buni. Oftan bahasından ama azam bula. Kilosuna koru bezle. Gazını görmüyor. Basınlar.